Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana Quvonchbek shogirdimiz yangi shogirdlardan yangi rolik tayyorlayaptilar. Kuzatib boramiz. Quvonchbek, nimaga Edusda teryapsan bu rolikni? Kadrni terib olib keyin premyerga o'tadi. Oldin kadrlarni taxlab olasan. Keyin effektlar premyerda beriladi. Ha, oson bo'ladi shunda. Hop. Edusda uzoqib ketsa bo'lmaydimi? Premyerda edaqa effekt bermaydimi? Necha minutli bo'ladi bu rolik? Xudo xohlasa bir minutli bo'lib qoladi. Bu qo'shiq yoqarmikan ularga? Rokimi bu qo'shiq? Okay, what happened?